Qadimgi dunyo tarixida ko'plab nufuzli ayollar o'z izlarini qoldirdilar. Ular orasida eng mashhuri Kleopatra. U haqidagi tarixiy yozuvlarda ko'plab qiziqarli faktlar yozilgan va zamonaviy kinofilmlar yaratilgan. Salom do'stlar, sizlar bilan Sirli olam kanali. Kleopatraning hayoti zinokorlikni jalb qilish. Kleopatra uchun bu odatiy narsa edi. Zamonaviy odam uchun bu buzoqlik balandligi. Uning o'zi ham jahildor. Uning ota-onasi opa-singil edilar. Bu Misr fir'avnlarining urf-odatlari edi. Kleopatraning birinchi turmushi uning ukasi Ptolemey 13 bilan bo'lgan. Nikoh paytida malika 17 yoshda, uning ukasi esa 9 yoshda edi. Ukasining o'limidan so'ng u akasiga turmushga chiqdi. Uning hayoti bayramda hashamatli va muhabbat shavqida o'tdi. O'zining shahvoniy istaklarini qondirish uchun u chiroyli va yosh yigitlarni haramida saqlagan. Kleopatra yosh qiz sifatida fitna va fitnalar siyosiy dunyosiga tushib qoldi va yaqin odamning bunday xiyonati uning orqasidagi pichoqqa o'xshar edi. G'azablanib, hamma erkaklardan nafratlangan holda kelajakda u ularga faqat iste'molchilarga bo'lgan munosabatni ko'rsatdi. Qaysar bilan keyinroq Mark Antony bilan nikoh hisoblash yo'li bilan amalga oshirildi. Erlar unga homiy edilar. Nufuzli turmush o'rtoqlari yordamida o'z domenini kengaytirishni va o'sayotgan bolalar uchun taxtni saqlab qolishni xohladi. Uning maftunkorligidan mas bo'lgan erkaklar Kleopatrani hamma narsaga jalb qildilar. Keyinchalik ular unga beg'ubor muhabbat qurboni bo'lishdi. To'g'ridan-to'g'ri yoki bilvosita Kleopatra barcha erlarning o'limida ishtirok etdi. Hayot sevgi uchun to'lash kabi Kleopatra Misrdagi eng orzu qilingan ayol, barcha misrlik erkaklarning orzusi deb hisoblangan. Kleopatra o'z sevuvchilarini o'ldirgan degan fikr bor. Qanday sabablarga ko'ra u buni qildi? Bu borada bir nechta taxminlar mavjud. Birinchidan, Kleopatra qirollik arbobi, hatto qirollik qoniga ham barmoq bilan tekkan barcha oddiy odamlar o'limni kutishardi. Nopok qo'llarning tekishi oliy ustalarni harom qildi deb ishonilgan. U o'zining jazosizligidan foydalanib, dushman tomon uning moyilligi haqida gaplashmasliklari uchun jinsiy ehtiyojlarini qondirgandan so'ng sevuvchilarni hayotdan mahrum qilishni buyurdi. Avvalo, Kleopatra bu ayol ehtimol o'z zaifligining namoyon bo'lishdan qo'rqqan. O'zining yosh va go'zal oshiqlaridan biri uni qiziqtirishi va uni olib qo'yishi mumkinligidan qo'rqib, ularni qatl qilish uchun buyurgan. Malika o'ziga nisbatan muloyim munosabatda bo'lib, sevgilisi Misr fir'avnining dushmanlariga yordam berib, har qanday narsani so'rashi mumkin edi. Bu Kleopatra uchun ruxsat bermaydigan katta xavf edi. Aytishlaricha, Malika sadistik moyillarga ega, u qullarga nisbatan barcha shafqatsiz xayollarni amalga oshirdi. Keyinchalik u jinsiy aloqa va zinokorlikka bo'lgan istagi o'zini yo'q qildi va butun imperiyaning qulashiga olib keldi.